Choy. Rahmat. Ha? Nima darding bor? Sen boraver. Xo'p, qayoqqa boradi? O'tirsin. Bir haftali kelin. Endi begona emas. Uydagi voqealarni bilib, o'zi uchun xulosa chiqaradi. Oyi, bilasiz, ertaga safarga ketaman. Xo'sh. Menimcha, bir oygacha cho'zilsa kerak. Ketganimdan keyin keliningizning ahvoli nima kecharkin, shuni o'ylayapman. Endi u kelinim emas. Sen uni g'am tashvishini yemay qo'yaqo. Uni ana u noshit tarbiyalagan ota-onasi g'amini yesin. Oye, axir keliningizni chumoliga ham ozori tegmasdi. Ay bunda emasligini o'zingiz ham yaxshi bilib turibsiz-ku. Unda aybdor menmanmi? U kishim uxlab qolsa ham, bemaz ovqat qilsa ham, nima qilsa ham, u kishim aybsiz, men aybdor, a? O'sha xotining bilan chidab yashab yurganimga hayronman. Bitta savol bersang, ertasi kun javob beradi. Oyi, sizdan qo'rqib qolganda. Nima men maxluqmanmi? Qo'rqadi. O'zi xotiningga qo'shib seni ham haydashim kerak ekan. Yellallaymay ul. Oyi, sal oshirib yuboryapsiz. Nimani oshirdim? Bor gap shu. Irodaxon, siz ham bilib qo'ying. Bu uyda meni qoidalarim bilan yashaysiz. Kimga yoqmasa ana, katta ko'cha. Xo'p bo'ladi. Uzroyjon, bu qoidalaringiz bilan tanishib chiqsam bo'ladimi? Vaqt soati bilan sekin tanishib olasiz. Xo'p. Xullas, Obid, menga qara. Xotiring bu uyga qaytmaydi. Sen xotirjam safaringa borib kelaver. Qaytganingdan keyin ajrimni harakatini boshlaymiz. Gap tamom, vassalom. Allohu akbar. Gaplarimni oxirgacha ham ayta olmadim. Bilasiz-ku, oyimga bas kelish qiyin. Yessizgina o'ylama. Aka, siz kennayimga yotiq bilan tushuntiring. Safardan qaytsam uyga olib kelaman deng. Bu yog'i bir gap bo'lar. Bir oy vaqt o'tsin. Xudo xohlasa bir o'zlari uyda yurib tursalar, keyin oyim ham jahllardan tushardilar. Nima deysiz? 6 yildan beri qonun hujjatlarini o'qib o'rgandim. Endi qaynona kodeksini ham o'rganar ekanman-da. Mayli, qilib yurgan ishim. Lekin bu xonadonda bir nechta huquqbuzarliklar borga o'xshayapti. Juda qiziq. Modda axloq tuzatish ishlari. Axloq tuzatish ishlari faqat mehnatga layoqatli, voyaga yetmaganlarga nisbatan o'z ish joyini o'tash. Aybdorga hech qanday yig'ishtir. Jonga tegdi kitoblaring ham, qonunlaring ham. Charchaganman o'zi. A nima qilay? Dissertatsiyam yoqlashim kerak-ku. Oxirgi kursman. Ha, senlar dissertatsiyani o'rganasanlar, hammang ham. Lekin hamma oilada qonunni onalar o'rgatadi. Uf, shu g'alatide. O'zichi men bunaqa qaynanalar faqat novellalarda bo'ladi deb o'ylardim. Nima? Seni qaynonangga e'tirozing bormi? Umuman olganda, yangi kelin bo'lganim uchun tilimni tiyib o'tiribman. Lekin oyjonga juda ham e'tirozlarim ko'p. O'rtoq advokat, e'tirozlaringiz qanoatlantirilmadi deb hisoblayvering. Oyimdek sudyaga senga o'xshagan student advokatlar bas kela olmaydi. Tushunarlimi? Shunaqa deb o'ylaysizmi? O'ylamayman. Bu fakt. Yo'g'i. Menga qara, men dam olmoqchiman. Bidir-bidir qilmagin. Bugun charchab kelganman. Noshta turganman. Yaxshi dam oling. Hattasi darrov uyga kirib ketadi bular. Biror jon bormi?
Hozir oyijon, tushyapman. Shu topda xonangizda nima bor? Xo'sh. Demak, birinchi qoidamiz. Har kuni erta turasiz. Hamma joyni siprasiz, hovlini siprasiz. Nonushta tayyorlaysiz, ishga ketadiganlarni ishga kuzatasiz. Tushunarlimi? Tushunarli. Kuniga 3 mahal uyda qozon qaynashi shart. Vaqtida. Menyu bo'yicha alohida gaplashamiz. Bu ikkinchi qoida. Uchinchi qoida. Kunduz kuni ha deb lik ketib uyga kirib yotib olavermang. Ish yo'q bo'lsa o'zim topib beraman. Xo'p bo'ladi. Agar ofisingizga o'xshab cho'ziladigan bo'lsangiz, oqibati yaxshi bo'lmaydi. Ha, oyijon, o'zi shu haqida so'ramoqchi edim sizdan. O'zini mo'sa juda ham yaxshi ayol ekanlar. Bekorga haydavordingizmi deb o'ylayapman. 4-chi qoida. Meni qarorimni, meni aytganlarimni muhokama qilish mumkin emas. Tushundingizmi? Xo'p. Qoidalaringiz juda ham qo'rqinchli ekan, oyijon. Ula o'zi qancha? Tugaydimi? Ha, laganimcha. Meni kimsan qumri deb qo'yibdi. Ancha munchasini damini beraman. Oyijon, o'zingizga juda ham yuqori baho berar ekansiz. Tilis. Uzungina ekan, ha? Boshingizga balo bo'lmasin yana. Osinam. Ya, bo'ldi qiling. Ya, ha deb osirim deyavermang. Advokatmisiz nima balo? Voy, oyijon, bilmaganmidingiz? Advokatman-ku. Qanaqasiga? Shunaqasiga, advokatman. Bu yil xudo xolisa advokatlik bo'yicha diplom olaman. Ha, o'g'lim seni o'qituvchi degandi-ku. Xo'p, huquqshunoslik bo'yicha dars bersam ham bo'ladi, lekin asli kasbim advokatlik. Oyijon, eshik jiringlayapti. Hay, to'xtang. Nima bo'ldi? MIBdan kelishdi. Qarichi, ovozingizni chiqarmang. O'tir. Nimaga, oyijon, tinchlikmi? Qarzimiz bor. Voy. Nimaga unda qarzni vaqtida to'lamagansiz? Hech kim so'ramayapti deb to'lamayapmiz. Oxir oqibat to'planib qopti. Ha, unda to'lavoring, oyijon. Uf, voy. Hali pensam kelmagan. Pensam chiqsin. Oyijon, endi qo'limizga kisha solib olib ketmasa kerak. Balki vaziyatni tushuntirarmiz, tushunishadi. Sutga oshiraman, unda qilaman, bunda qilaman, vahima qiladi. Yuragim ko'tarmaydi buni. Ha. Qonundan qo'rqarkansiz, deya oyijon. Xudo, qariganimda ish qilib sharmanda qilma. Namuncha chalavuradi. Menga qarang. Labbi oyijon. Lekin sizni advokatligingiz menga o'tmaydi. Shuni bilib qo'ying. Xo'p. Lekin oyijon, siz o'sinimga nisbatan juda ham ko'p huquqbuzarliklar sodir qilgansiz. Nima? Tushunmadim. Masalan, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 59-chi moddasiga binoan, sizni mana shu qilayotgan xatti-harakatlaringiz oilaviy maishiy zo'ravonlikka kiradi. Siz aqldan ozganmisiz? Qanaqa zo'ravonlik? Zo'ravonlikka kiradi, oyijon. Gap shundaki, siz bir ro'zg'or asosida birga yashayotgan ovsinimmi? Ya'ni keliningizga ruhiy bosim o'tkazgansiz. Tahqirlagansiz. Qo'rqitgansiz uni. Mehnatga oid huquqlarini buzgansiz.
Bu 10 baravardan 20 baravargacha jarima. Yana bitta narsa aytaymi? Bu 10 sutkaga ma'muriy qamoq degani. Siz meni qo'rqityapsizmi? Ha? Biror dalilingiz bormi? Keyin bu gaplarga ovsinizni hayotda aqli ham yetmaydi, tushunmaydi ham. Tushundingizmi? Oyjon, mana men borman-ku. O'zim o'sinimga chiroyli qilib yo'l yo'rog'ini ko'rsataman. Hey, menga qara. Bir haftalik kelin. Uyalmaysanmi menga fitna qilishga? Advokatmisan yo shantajchimisan? Senga ota-onang shunaqa tarbiya berganmi? Yo men qamalsam huzur qilasanmi? Uyatsiz. Oyjon, iltimos qilaman sizdan, haqorat qilmang. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 41-moddasiga binoan haqorat qilish, shaxsni shani, qadr-qimmatini qasddan kamsitish 20 baravardan 40 baravargacha jarima degani. Ha, aytgancha. Buni men diktofonimga ham yozib olganman. Voy, kasofati. Hali shukurlar ham boshimda bormida? Kelin emas, baloni opman-ku. Oyjon, irodasmi? Iroda. Balo emas. Ha, keyin bu qonunni men yozmaganman. Davlatniki bu qonun. Yoki birorta bir e'tirozingiz bormi? Siz meni tilimni qismoqchimisiz? Nima xohlaysiz o'zi, ha? Maqsadingiz nima? Oyjon, sizga umuman yomonligim yo'q. Men shunchaki sizga qonunlarni eslatib qo'yay dedim. Bilganingiz yaxshi. Hey, eslatmay baloga yo'liqqur. Odil, qanisan? Odil, menga qara, qanisan? Odil, yotishini qara buni. Tur. Odil, tur dedim. Ha? Tur. Oyi, tinchlikmi? Oyini ko'rgani qamoqxonaga borarding, sal qoldi. Nimalar deyapsiz? Endi shu ishlar ham boshimda bormidi? Xotining advokat ekan-ku. Kuydirga. Nima desam og'zimga qonim bilan uryapti. Umrimni qamoqda chiritarmish. Qo'ysiz-chi, oyi. Iroda unaqa ish qilmaydi. Sen bola menga ishonasanmi yo xotiningami? Ha, yoqimdan olyapti-ku. Qamataman deb baqirdi, eshitmadingmi? Oyi, menimcha. Iye. Oyjon, yaxshimas. Siz menga xos tuhmat qilyapsiz, bilyapsizmi shuni? Bu tuhmatingiz uchun ma'muriy javobgarlik kodeksining 41-moddasi tuhmat. Ya'ni bila turib boshqa bir shaxsni sharmanda qiluvchi yolg'on tarqatish. 25 baravardan 60 baravargacha jarima solishga sabab bo'ladi. Ana. Ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Xonavayron qilmoqchi. Yo'q-e, xonavayron bo'lmaysiz, soychon. Nari borsa 20 million. Ana. Men ustimdan kulyapsanmi sen? Ha, sen ham eshityapsanmi? Mana sen maqtagan xotin. Firibgar ekan-ku buning. Iroda, nimaga o'zingni bunaqa tutyapsan, ha? Yo rostdan onamni mazax qilyapsanmi? Yo'q, Odil aka. Oyjonda xusumatim yo'q. Aksincha, turli xavf-xatarlardan qutqarish uchun ularga qonunni o'rgatyapman. Yana bilib oladimi, to'g'rimi? Maynavozchilikni yig'ishtir. Axir, menga ham ustozlarim o'rgatishgan. Yurist avvalo o'zi qonunga rioya qilish kerak. Qonun buzilishini o'z ko'zim bilan ko'rib, men qanaqa qarab turishim mumkin? Voy, ko'ryapsanmi buningni? Ko'ryapsanmi? Muammo ko'tarilmasdan javobini ber. Javobini ber.
nikohlar tomonlar roziligi bilan quriladi. Javobim berishga shoshilmang. Birinchidan, hamma qilmishlaringizga guvoh bo'lib qoldim. Agar mabodo o'zingizdan uzoqlashtiradigan bo'lsangiz, oqibati yomon bo'ladi. Ikkinchidan, nikoh shartnomasiga ko'ra ajrimdan keyin mana bu uy joylaringiz, keyin mol-mulklaringiz bor-ku, o'shalarning yarmi meniki bo'ladi. Shu kerakmi sizga? Voy! Voy! Oyi! Oyi, oyi! Oyi, sizga nima bo'ldi? Oyijon! Oyi! Oyi, ko'zingizni oching. Xudoga shukr. Hech narsa bo'lmadi. Agar yuraklari xuruj qilganda, bug'ib o'ldirardim seni. Xavotir olmang, oyim soppa-sog'li. Shunchaki biroz ko'proq hayajonlanardilar. Sen xotin haddingdan oshding-a? Yurdi bu yoqqa. Ay, qo'lim, qo'yib yuboring. Og'riyapti. Odil aka. Ajab bo'lsin. Bu kuningdan biz battar bo'l. Odil aka, meni diqqat bilan eshiting. Men sizni yaxshi ko'raman, bilasiz. Gap aylantirma. Shunchaki men uyingizdagi vaziyatni tahlil qilib ko'rdim. Bu uydachi oyimlar har qanaqa vaziyatda ham qoralovchi ekanlar. Kelinlar bo'lsa har doim jinoyatchi. Ey, menga termin aralashtirmasdan dehqonchasiga tushuntir. Ey, bo'pti. Xullas, bu vaziyatdagi yagona yechim oyjonni tanoblarini tortib qo'yish. Siz kim bo'libsizki, oyimni tanobini tortasiz? Odil aka, o'zingiz o'ylab ko'ring. Hozir men oyimlarga har doim boshimni yerga egib turursam, aybdorga chiqaman. Ana, o'zini nima taqdirdan xulosa qilsangiz bo'ladi-ku? Odil aka, men sizdan ayrilmoqchi emasman. Shuning uchun sen oyimni qonun bilan tarbiya qilmoqchimisan? Shunaqa desa ham bo'ladi. Bilasizmi, oyjon qonundan rosa qo'rqar ekanlar. Nozik tomonlardan foydalanyapman degin. Lekin baribir bu ishing menga yoqmayapti. Odil aka, xo'p deying. Ishoning, umuman yomon niyatim yo'q. Aytdim-ku. Ozgina vaqt o'tsin, o'zingiz ta'sirini ko'rasiz hali. Oxir bahar bo'sindi. Seni advokat desam, tuppa-tuzuk tulki ekansan-u, ha? Haqorat qilmang meni. Menga tomoshalaringa o'tmaydi, qonunlaringa o'tmaydi. Bor ovqat qil. Xo'p bo'ladi. Yo'q. Men bunday bosh egib tura olmayman. Javob qaytarishim kerak. Bo'lmasa o'lib qolaman. Kelib-kelib mushtakkina kelinga taslim bo'lamanmi? Hech qachon qonunni chetlab o'tib, bu kelindan uchimni olishim kerak. Yo'lini topaman, hali qarab turgin. Topolmasam, kumri otimni boshqa qo'yaman. Eh, onam-a, onam, sizga bas keladigan odam topilganga o'xshaydi. Oxiri baxir bo'lsin. Bekordan aytibsan. Oyi, nima qo'rqitdingiz? Menga hech kim bas kela olmaydi. Men hali kuchdan qolganim yo'q. Meni quvri deb qo'yibdi. Qo'ysangiz-chi, oyi. Ha, xotinchangga kuching yetmadimi? Oyi, nima desam ekan, bilasizmi? Men ham qonundan qo'rqaman. Nima desam, u mumkin emas, bu mumkin emas deb og'zimni yopyapti. Chakagiga bir solardim-u. Unaqa vaziyat emasdi. Axir men qamalsam sizni holingiz nima kechadi? El oldida nima degan odam bo'lasiz? Zo'ravon er degan nom orttira olamanmi?
Kiyiming hiç kim kızını vermeydi ki. Uylanmayı sokka boş bulayım. Ot ki tamam mı? Ey kıda, kayısı günahlarım için ben geçine kakini hata etti. Yok. Ben bir yolunu topamam. Topamam. Ayı, yanını mandır başlamayın. Uçur çekek yine. Ovqatim shirin chiqibdimi? Rahmat. Osh bo'lsin. Paxta qo'ymaganim uchun ham jazo yo'qmi qonunda? Shu modda qop ketibdi de oyi. Ajab bo'pti-da. Oyjon, juda ham bir kam gap bo'lib qoldingiz. Ko'z tegmasin. Odil, mana bu choynakka qara. Voy, biram rangi sovuq, biram beo'xshov. Menga qolsa jon deb axlatga tashib yuborgan bo'lardim. Xalqimizda bir naql bor. Yangisini olmaguncha eskisini buzma degan gap bor. Tushunmadim oyi, nega choynak yap yangi-ku? O'zingiz maqtan-maqtan mebelimga tushadi deb olgandingiz-ku? Shu sotuvchi boshimni aylantirmaganida olmasdim. Maqtab-maqtab o'tkizdi shu matosini. Ey maqtamayul, maqtamayul. O'sha sotuvchini uyi kuysin ilohim. İloya ilovanda o'zi choy icholmaydigan bo'lib qolsin. Oyi, buncha qarg'iysiz, yaxshi-ku, tuppa tusuk choynak. Odil aka. Oy jonim, ataylabdan menga tik qizib gapiryaptilar, shunaqami? Sodda bo'lmasiz-chi? Voy, bu nima deganingiz, Iradaxon? Tuhmat qilmang. Tuhmatga ham jarima bor. Meni ozimdan iroda degan so'z chiqqani yo'q bo'pti-mi? Choynak haqida gapiryapman. Oyjon, biram aqllisizki, juda ham bir chiroyli yo'lini topibsiz-a? Voy, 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 nima bo'ldi? Nima qildi senga? Ha, ehtiyot bo'lmaysizmi? Qani ko'rsat. Ay, oyog'im. Oyog'imni poyi cho'zilganga o'xshaydi. Nahotki bilmasangiz, oyjon, bu qilmishingiz uchun ham siz javobgarlikka tortilasiz. Voy, qaysi qilmishim uchun men javob beraman? Nimadir qildimmi? Bu shunchaki ehtiyotsizlik. Ha, ehtiyotsizlikmi? 52-chi modda. Ehtiyotsizlik bilan yengil tan jarohati yetkazish bir baravardan ikki baravargacha. Qasddan yengil tan jarohati yetkazish bo'lsa, to'rt baravardan besh baravargacha jarima degani. Qani, hech narsa qilmadimmi? Ay! Sizni polis ko'payib ketganga o'xshaydi, oyjon. Ay! Her yer yutsun seni. Qarg'imang. Xotiningga talatib o'tiribsan, indamasan. Qanaqa bo'lasan o'zi? Oyi, o'zingiz oyog'idan chalgan, ko'rdim-u? Xotining bundan battariga loyiq bo'ptimi? Tinchgina murosa qilib yashaylik. Tinchgina ovqatlanolmayapmiz ham. Taslim bo'ladigan ahmoq yo'q. Hali qarab tursin.
senga ko'rsatib qo'yaman. Endi ko'rasan. Ana. Odil aka, kiyimlaringizni tayyorlab qo'yganman. Nonushta qilib, siz ham ertaroq chiqasiz, xo'p? Men bugun ishga sal kechroq boraman. Nimaga? Oyjon bu narsa dedilami? Jo, nimaga? Sal oshirib yormayapmanmi? Vijdoningiz uyg'onyaptimi? Yo'q, bu nima deganingiz? Vijdonim bor. Shunchaki oyimga bir tomondan rahmim kelyapti. Boshqa tomondan juda ham yaxshi ko'rib qolyapman. Xarakterlari qanaqadir prikolde. Qarang-a. Bugun ishlarim ko'p edi. Agar ruxsat bersangiz, o'qishdan chiqib ota-onamni ham birov ko'rib kelardim. Ha, keyin Salima kelinoyim bilan ham ko'rishim kerak. Tinchlikmi? Ayollarning mavzusi. Agar biror narsani boshlasang, xavotir olmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'pti. Xo'p. Alo. Assalomu alaykum opa. Ha, va alaykum assalom, yaxshimisan? Yaxshiman opa, sizdan bir narsani so'ramoqchi edim. Ha. Allam balo tush ko'rdim, tushimda qamalib qopsiz. Voy, nafasingni shamol uchursin, ha? Shunaqa ham tush ko'rasanmi? O'zim ham qo'rqib ketdim, nimaga bunaqa tush ko'rib yuribman deb. Voy, dardim ko'p. Jigarimsan-da, ko'ngling sezgan. Anovi yangi kelin rosa xavfli chiqdi. Voy, nima bo'ldi, tinchlikmi opa? Voy, advokat ekan yer yutku. Tushuntir biroq gapiring. Nima desam qonunni pish qilyapti. Shunaqami? Voy, qarigan chog'imda shunday kunlarni ko'raman deb o'ylamagan edim. Voy, toba. Opajon, Xudo sizni katta balodan saqlayapti ekan. Ustingizda yozib bermaganiga shukr qiling. Voy, bu ketishda yozib beradi-yam. Qo'ying, unaqa demang. Nima bo'lganda ham keliningiz. Bir ishni yolchitib qilmaydi. Qo'lidan hech narsa kelmaydi. Erini ham qo'rqitib olgan. Munda ayollarga xos jozibasi ham yo'q, turq sovuni. Uni ustiga oyog'i ham qiyshiq. Ota-onasiga ham kerak emas shekilli, hech ham havaromaydi. Yana shunday qilaversa, sharmandasini chiqaraman. Bo'pti, keyinroq qo'ng'iroq qilarman. Mayli, sog' bo'ling. Gap bo'layapsizmi? Bu ham qonunga xilof. Men gap bo'ylamadim. Ha, nima qildingiz bo'lmasa? Siz-chi, oyijon? Shu qadar baland ovozda gapiryapsizki, men tugul u yoqdagi qo'shnilarimiz ham eshitdi. Qarang-a. Oyijon, yuring xonangizga kiramiz. Nima qilamiz? Bu oyolarimni ko'rsatmoqchi edim. To'g'rimi yoki qiyshiqmi? Bir ko'rib qo'yarmidingiz deyman-de. Ha, shundoq ham ko'rinib turibdi qiyshiqligi. Oyijon, siz hozir bilyapsizmi? Siz shaxsiy daxlsizlik chegarasini buzyapsiz. Shaxsiy nima? Ya'ni shaxsni oilaviy sirini boshqa bir begonaga yetkazyapsiz. Bu qonunga xilof, oyijon. Bilasizmi, bu ma'lumotlarni tarqatish 10 baravardan 40 baravargacha jarima to'lashingizni anglatadi. Qachon tarqatdim? Mana, telefonda xolajonga hamma narsani aytib berish ham tarqatishga kiradi, oyijon. Hozir siz rejangizga ko'ra, meni butun yilga sharmanda qilmoqchisiz. Qiynalib qolasizmi deyman-de, oyijon. Bu qonunlaringizda modda tugaydimi yo yo'qmi?
tugaydi. Qachon? Haligi siz qoidalaringizga o'xshab cheksizmas, oyijon? Ha, aytgancha, eslatib qo'ying. Bir marotaba ma'muriy javobgarlikka tortilgan odam yana qayta jinoyat qilsa, jinoiy javobgarlikka tortiladi. Bu ko'proq jarima yoki qamoq degani. Tilingizni kesvogim kelyapti. Oyjon. Bu endi jinoyatga kiradi. 104-modda. Eslab qoling deyman-da. 3 yildan 5 yilgacha. Ey xudo, shukrlarni ko'rguncha voyda. Bugun o'qishim bor. Ertaroq ketyapman shunga. Nonushtani tayyorlab qo'ydim. Dab bo'l. Agar siz qarshi bo'lmasangiz, qaytishda ota-onamni uyiga kirib o'taman. Ah, boya o'zingiz aytdingiz-ku, biror marta xabarlashma deyam deb. Shunga xollardan xabar olib keling. Qaytib kelmasang ham mayli. Afsus, una qila olmayman-da. Oyjon, ha bu uyimizga tovu kirib qoldimi deyman. Qarang, hamma joy to'zib ketibdi. To'zgan uyga mehmon keladi degan gap bor. Qarang-a. Agar bordi-yu shu turishda kimdir kelib qolsa, meni aybdor qilib qo'yarsiz. Nega jin? Eshityapman. Rahmat sizga, Irodaxon. Ancha ko'nglimni ko'tardingiz. Opajon, o'ylamang. Mana men aytdi deysiz. Oyjon albatta o'z xatolarini tushunib yetadilar. Yana avvalgidek birgalikda mazza qilib yashaymiz. Aytganingiz kelsin. Men ham oyimni unchalik ayblamayman. Ulardagi xarakter shunaqa. Meni rosa pishitdilar. Aslida ulardagi talabchanlikni men ham hurmat qilaman. Lekin zo'ravonlik qilmasdan ham kelini tarbiyalasa bo'ladi deb o'ylayman. Bu gapingiz ham to'g'ri. Eringiz bilan gaplashib turibsizmi? Har kuni gaplashamiz. Muhimi sizni eringiz yaxshi ko'radi. Xudoga shukr. O'zi uyda nima gaplar? Siz so'ramang, men aytmay. Shu paytgacha yo'q. Oxir o'zim yig'ishtiradigan bo'ldim. Voy. Birortasi kelib qolsa bormi? Kelinim yo'q. O'zim to'zib o'tiribman deymanmi? Qachongacha? Voy, qachongacha davom etadi bu ahvol? Nima qilsamkin, ha? Buni nima qilsamkin, ha? Voy. Nima qilsamkin? Birorta buyumini yashirib qo'ysammikin? Qidirib topolmaydi. Kim? Ona sovg'aganmidi? Bir kunini ko'rgin. Voy. Oyjon, bu yerda nima qilyapsiz? O'zim haligi uylarni yig'ishtirgan edim. Bu xona ham to'zimaganmikin deb tekshirgani kirgandim. Qo'lingizdagi nima? Qaysi qo'limdagi? Ana, yashiryapsiz-ku, o'sha. Ha, buma. Haligi men shunchaki qanaqa ekan deb ko'rayotgandim.
Albatta, siz bu ishni qilmaysiz. Lekin shunda ham ogohlantirib qo'ying. O'g'irlik yoki oz miqdorda bo'lsa ham talon-taroj qilish ma'muriy javobgarlikka sabab bo'ladi. 61-modda. 5 baravargacha jarima. Qanaqa o'g'irlik? Kelib-kelib kelinimnikini o'g'irlaymanmi? Aksincha, sizga o'zimiz ragimni sovg'a qilmoqchi bo'lib chiqdim. Mana. Oling. Anchadan beri niyat qilib yurgandim. Men sizga juda yarashadi. Oyjon, nima hozir siz shunda menga pora beryapsizmi? Ming bor uzr. Meni bitta zirakka sotib ola olmaysiz. 211-modda. Jinoyat kodeksiga ko'ra pora berish jarima yoki 5 yilgacha qamoq. O'sha qonuningizdan ozmas nafas olsak bo'ladimi? Bo'ladi. Xohlaganingizcha nafas olishingiz mumkin. Xudoga shukr. Xudoga shukr. O'zimga qolsa sizni bo'g'ib qo'yardim. Lekin unga ham qonun bor-da, oyijon. Inson hayotiga qasd qilish ham jinoyat. To'ppa-to'g'ri. 97-modda. Voy. Yodlab olibsiz-a darrov. Tilginanga chechak chiqsin. Sizdek kelinni dushmanimga ham ravo ko'rmayman. Shunda eng yomoni siz demoqchimisiz? Qanday tushunsangiz tushunavering. Bo'lmasam Salima opadan ham yomonroqmanmi? Salimaga til tekizmang. Hammasiga aybdor o'zimman. Shunday muloyim, fe'li keng kelinimmi? O'zim sig'dirmadim, qadriga yetmadim. Ko'zimga tik qaramasida. Sizga o'xshab sapchib turmasida. Shunaqa deng. Bo'ldi. Yetadi menimcha. Juda ham oshirib bordim. Bildik, Irodaxon, huquqlaringizni juda ham yaxshi bilar ekansiz. Oilangiz yana buzilib ketmasin, to'xtatish kerak endi. Asosiysi, oyim osinimi qadriga yetdilar. Uddaladi. Salima xonni qadriga yetmadim. Boshiga ne kunlarni somadim, ha? Nima bu? Shunaqa ham bemaz ovqat bo'ladimi? Masalani uvol qilganingiz qopti. Oyjon, kechiring. Yaxshilab ayt. Xo'p bo'ladi. Mana bu yer. Haydi, haydi, haydi. Hech qayoqqa bormaysiz. Ish ham, karyera ham, hamma narsa mana shu uy. Tushundingizmi? Bu kishim ishlarimish. Oldin uy ishlarini eplab qo'y. Noshut imillab harakat qiladigan xodimni kimga keragi bor? Boring, ishlaringizni qiling. Kiyimlaringizni almashtirib chiqing. Yana nima balo bo'ldi? Bilmasam, oyijon, ishlamay qoldi, tushunmayapman. Nimaga ishlamaydi? Ishlab turgan narsa. Buzgandirsiz-da.
Yo'g'i, men buzmadim, oyijon. Qo'lish tekkan narsa buziladi, ya? Odam ham shunaqa palakat bo'ladimi? O'zi haydab putiraman shekilli, mashinda qildingiz. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? O'zim o'rgilay sizdan. Qaynonangizni sog'inmadingizmi? Quchoqlamaysizmi? Sog'indim, oyi. Nega sog'inmayman? Sog'ingan bo'lsangiz. Nima qilib turibsiz? Boring. Narsalaringizni yig'ishtirib, chiqing ketamiz. Lekin men, oyijon. Boring, boring. Boring, boring. Tezroq chiqing, qizim. Xo'p, bo'ladi, oyijon. Bo'la qoling, qizim. Erizi kelishiga chiroyli bo'lib yasamoldingizmi? O'g'lim ko'rib og'zi ochilib qoladi. Uyaltirmang, oyijon. Hay, mening uyatli kelinimdan aylanay. Aylanib ketay. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Oyijon, qarang, sizga yoqadigan shirinlik olib keldim. Poramı bu? Poraga ham modda bora. Oyijon, bu shunchaki mehr. O'zim, oyijonim. Bo'ldi endi, yana qancha arazlisiz? Kechirmaysiz meni? O'sha qonunda mug'ambirlik uchun ham modda bor ekanmi? Oyijon, kechira qoling. Irodaxon bizni yarashtirish uchun atayin advokatlik qilgan. Endi siz bizni yarashtirmoqchisiz. Irodaxon sizni juda ham yaxshi ko'radi, oyijon. Yaxshi ko'raman, oyijon, sizni. Keling, yarashamiz. Voy, meni yosh bola kelindan aylan. Mana, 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 mana. Bu sizga. Rahmat. Voy. Voy, kelishdi. Yuringlar. Keling, oyijon. Yuringlar. Assalomu alaykum, oyi. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Aynan. Rahmat, oyi. Seni ko'rganimdan xursandman, bolam. Oyi. Yangilikni kattasi bilan seni kutib oldik. Rahmat, oyi. O'zingiz borib olib kelibsiz. Ha, rahmatni mana bu advokatga ayt. Qaysi advokatga? Advokatga uylangan ekansan. Shunaqa.